dardımı bildirmay sizge kulaman. Ammo iç içimden koksun tilaman. Sizni har chan avrab dalda bersam-da, o'zimdan o'tganini o'zim bilaman. Hammaga jilmayib, ko'cha yo'qida, tabassum ulashib bayram yo'tuida, goh yolg'iz qamalib yig'layman uyda, o'zimdan o'tganini o'zim bilaman. Senga nima yetmas, deya so'raysiz. Ko'zlarimga buncha mungli qaraysiz. Endi yig'lamayman. De bersam ham so'z, o'zimdan o'tganim o'zim bilaman. Ne qilay? Ne qilay ko'ksimni teshadi armon. Visol armon bo'lsa, muhabbat yolg'on. Har oqshom ko'ksimga qulaydi oqsam. O'zimdan o'tganim o'zim bilaman. Axir sizni aldab nima qilaman? Yolg'izlikda nima bo'lsa ham bo'laman. Sizni uchrash uchun yolg'onlar to'qib. O'zimdan o'tgani o'zim bilaman. Qalbimdan kechish oson bo'lmasa, meni tashlab ketish oson bo'lmasa, bu hayotda mensiz yashash oson bo'lmasa, meni tashlab ketmang azizim. Bir umr baxtli eting azizim. Hurmatla, Zilova.